Bugün e'tiboringizni Toshkent yo'llaridagi yana bir muammoga qaratmoqchimiz. Ya'ni piyodalar yo'laklari. Biz shartli ravishda bu piyodalar yo'laklarini o'lim yo'laklari yoki xavfli yo'laklar deya olamiz bemalol. Ko'rib turganingiz, ortimda Xalqlar do'stligiga yetmasdan tushib ketadigan tunnel. Bu yo'l o'tkazgichda piyodalar yo'lagi o'rnatilgan va mana bu yo'lakda avtomobillar piyodalarni deyarli o'tkazmaydi. Biz ko'rsatuv davomida mana shu eksperimentni ham sizga namoyish etamiz. Dastavval Bunyodkor ko'chasi, Xalqlar do'stligi saroyi yonida tunnelga tushaverishdagi holatni kuzating. Bu piyodalar o'tish joyidan o'tib olishga urinayotgan bir necha piyoda misolida avto haydovchilar piyodalarni umuman mensimasligi, ularga yo'l bermasligini, piyodalar bir necha daqiqa o'tish joyi boshida turib navbatini kutayotganligini ko'rish mumkin. Ayrim hollarda piyodalar o'tish yo'liga yurib qo'yib, hayotini xavf ostiga qo'ygan holda o'tayotganini, bir palasadagi mashina to'xtaganida keyingi palasadagi mashina to'xtamay harakatlanayotgani va piyodani urib yuborish ehtimoli juda yuqori ekanini ko'ring. O'z navbatida piyodalar ham qoida buzayotganini ko'rgan bo'lsangiz kerak. Ayrimlar telefonda gaplashib o'tadi, ayrimlar juda sekin harakatlanadi va hokazo. Biz piyodalarni ham, avtohaydovchilarni ham bir-birlarini hurmat qilishga va qoidalarga rioya qilishga chaqirgan bo'lardik. Bu esa Chilonzor metrosiga yaqin joydagi yana bir xavfli o'tish yo'lagi. Bu ko'cha esa Chilonzor buyum bozori, xalq tili bilan aytganda ipodrom bozoriga ketaverishdagi piyodalar o'tish joyi. Holatga e'tibor qarating. Aytish joizki, o'tish joylarida o'zimni ham sinab ko'rdim. Ya'ni oddiy piyoda kabi yo'laklardan o'tishga harakat qilib ko'rdim. Yo'lning narigi betiga o'tib olish uchun shu yo'l chetida qancha vaqt turganimni sekundamer yoqib olib hisoblab ko'rishingiz mumkin.
Bunyodkor ko'chasidagi o'tish joyida ham ancha vaqt sarfladim. Ancha. Aynan shu o'tish joylarida piyodalar jarohati yoki o'limi bilan tugagan avtohalokatlar bot-bot sodir bo'ladi. Mutasaddilar esa markaziy ko'chalarni avtomobillar uchun qulaylashtirish bilan ovora. Piyodalar uchun maksimal darajada noqulaylashtirilgan shaharda yashayapmiz. Afsuski, bizda shunday. Avtomobil uchun ustuvorlik. Piyoda esa